siz ko'rib turgan ushbu noturar binoyimiz tayyor biznesi bilan birgalikda sotiladi. Oldi tomonda bo'sh yerlar mavjud. Birinchi qavati 180 kvadrat, ikkinchi qavati 180 kvadrat. Ana endi birgalikda binoni ko'rib chiqamiz. Brat, sezon yaqin. Basen, sauna shipship. Olib ishlatish kerak, tamom. Sauna ham ishlayapti. Qavatda oshxonasi, bu yoqda basen, sauna va bu tomonda razvivalka uchun xona qilingan. Ushbu zina orqali 2-chi qavatga ko'tariladi. To'g'ajon, bu tomonda ochiq balkonlarimiz bor. Ko'rib turganingizdek, 2-chi qavatimiz kattagina holdan iborat. Holni bu tomonda massaj xonasi hamda sanuzel xonalari mavjud. Hozir birgalikda xonalarni ko'rib chiqamiz. Bu binoyimizda sanuzel xonasi ko'rishingiz mumkin. Syomka qilish uchun vaqtimiz juda ham oz, chunki mijozlarimiz saunani band qilib qo'yishgan ekan, hozir kelib qolishadi. Past egalari raqamlarini qoldirib reklama qilyapmiz. Bemalol bog'lanib qarz qilishingiz mumkin. Bunday imkoniyat qo'ldan boy bermang. Hammaga rahmat.